Assalomu alaykum, Fayzli oshxonaga xush kelibsiz. Bu safar juda ham mazali, xuddi muzqaymoqdek og'izda erib ketadigan yengilgina noodatiy tort tayyorlashni ko'rsatib beraman. Demak, birinchi ishi tortimizda asosi bilinchik tayyorlashdan boshlaymiz. Idishga 2 dona tuxum, 3 osh qoshiq shakar, yarim choy qoshiq vanilin va chimdim tuz solib hammasini aralashtiramiz. Endi xona haroratidagi 300 ml sut ketidan 2 osh qoshiq o'simlik yog'i va elakdan 5 osh qoshiq un, 1 osh qoshiq kakao, 1 choy qoshiq razrihli tilni o'tkazib, xamirni venchikda yaxshilab qumoqlari ketgunicha aralashtiramiz. Xamirimiz tayyor, konsistensiyasi shunaqa suyuqroq bo'lishi kerak. Qizigan tovani birinchi bilinchik pishirishimizdan oldin nomiga yog'lab yuboramiz. Xamirdan kerakligicha quyib, hamma bilinchiklarimizni birma-bir orqa oldan o'g'irib pishirib olamiz. Manda diametri 22 cm'li 8 dona bilinchikli chiqdi. Endi tortimiz uchun ko'ngilga tegmaydigan yaxshi krem tayyorlaymiz. Buning uchun bizga mazali 200 gram krem chiz kerak bo'ladi. Shaxsan men Kallex firmasining mahsulotlaridan foydalandim. Juda ham sifati yaxshi. Shuning uchun ushbu brend sut mahsulotlarini hammalarga tavsiya qilaman. 100 gram quyultirilgan sut, 250 gram kamida 33% qaymoq, yarim choy qoshiq vanilin solib, hammasini mikserlaymiz. Ahamiyat beringlar, krem uchun barcha mahsulotlar muzdek bo'lishi lozim. Shunda krem mana shunaqa qoshiqdan o'girganda ham oqib tushmaydigan quyuqqina bo'lib chiqadi. Bu tort uchun nachinka sifatida men kivi va bananni maydalab to'g'rab oldim. Sizlar xohlasangiz ichiga malina, qulupnay, olcha, ananas yoki boshqa o'zingiz yoqtirgan mevalaringizdan ishlatsangiz bo'ladi. Barcha mahsulotlarimiz tayyor, endi tortni yig'ishimiz mumkin. Stolga stretch paketni uzuncha tarzda joylashtirib olamiz. Uni bir chekkasiga bilinchik qo'yib, ustidan taxminan 2 osh qoshiqdan krem suramiz. Ketidan mevalarni joylashtirib chiqamiz. Uni ustiga keyingi bilinchikimizni mana shunaqa ko'rinishda qo'yib, xuddi shu ketma-ketlikda 6 dona bilinchiklarni taxlab, krem surib, mevalarni qo'yib chiqamiz. Endi bilinchiklarni bir chekkasidan rulon qilib o'raymiz. Va stretch paketga zich o'rab,
muzlatgichga 1-2 soatga qo'yib qo'yamiz. Tortimiz muzlatgichda yetarli turda. Endi uni ustiga kakao sepib bezatib olishimiz mumkin. Yoki xohlagan shokoladni yaratib, ustiga qo'yib chiqsangiz ham yanada mazali chiqadi. Mana juda ham mazali muzqaymoq tayog'izda erib ketadigan juda ham yumshoqqina bilinchikli tortimiz ham tayyor bo'ldi. Bu tort bizning oilamizga manzur keldi, shuning uchun siz ham albatta uni tayyorlab ko'rishingizni maslahat beraman. Videoni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun rahmat. Fayzloshxonamiz sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga va Instagram sahifamizga obuna bo'lib, uni yaqinlaringiz bilan bo'lishing. Keyingi video retseptlarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.